Erkak kishi ayollarga qaraganda yangi muhitga qiyinroq moslashar ekan. Ba'zan erimiz, umr yo'ldoshimiz ishdan kelishi bilan qandaydir ma'lumotlarni yetkazishga shoshilamiz. Yo'q, to'xtang. 20 daqiqa, taxminan 20 daqiqa vaqt bering. Tegmang. Shunchaki tabassum qilib, shirin so'zlar bilan kutib oling va 20 daqiqa davomida umr yo'ldoshingizni ko'chadan, ishdan uyga moslash uchun vaqt bering. Erkaklarda shunaqa ekan. Yangi muhitga, umuman boshqa muhitga moslash uchun taxminan 20 daqiqa vaqt kerak bo'lar ekan. Chunki miyasida qancha o'y-xayollar, fikrlar, qancha uchrashuvlar va u uyga keldi. Va uni darhol mana bu yo'q, mana bunday muammoyimiz, mana bunday holat deb turli xil noroziliklar bilan, muammolar bilan kutib oladigan bo'lsangiz, qanday qilib keyin munosabatingiz yaxshi bo'lsin? Barchasi bizni so'zlarimizga, munosabatlarimizga bog'liq bo'lyapti.